Assalomu alaykum Fahriddin Uz kanalining obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Solijon akamizni qo'y fermalaridamiz. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylarning narxini akalar sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa akalar bittada like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugun hafta kunimizga seshanba 14 aprel 2026-yil. Akalar videoni o'tkazmasdan oxirigacha maza qilib bittada like bosib tomosha qilaverasizlar. Bu yog'ida akamiz o'zlari. Assalomu alaykum. Aka, charchamasdan. Obunachilar sog'liq yaxshimi? Xudo xolasa video boshida aytdik Bahriddin. Sog'liqmi, qo'chqormi, libi qo'y kerak bo'lsa telefon qilishadi, ishlarini bitiramiz. Ishlarini bitirganda ham ha deng, Bahriddin bozordan 500 ming, 400 ming arzon bitiramiz. Вообще arzon bo'ladi. Bozorda arzon chiqadi. Ey, 500 ming, 400 ming arzon bo'ladi. Qo'ydi bitta ko'rsatingda. Gap yo'q. Aka, bugunga nechta qo'yimiz bor? Nechta chiqaramiz? 150 ta oshiqroq qo'yimiz bor bugunga. 150 ta oshiqroq. 150 ta oshiqroq qo'yimiz bor bugunga. Bo'lib-bo'lib akalar partiya partiya qilib chiqaraveramiz. Birinchi partiyalarimizga soni nechta endi bu qo'ylarimizni? Bu birinchi partiyamizga soni 20 dona, 20 dona. Tosh. 20 dona akalar. Bir pachka. Bir pachka. Bitta obunachimizga adashmasam hammasi qo'chqor. Qo'chqor, qo'chqor variantidan. Ya sovlig'i bormi ichida? Sovlig'i keyingi safar chiqadi, keyingi video. Gap yo'q akalar, hammasi qo'chqor. Soni akalar 20 dona. Qachon yetib keldi bu qo'ylarimiz? Ular kechagini kelgan charchovi ham chiqqan yo'q Fahriddin bir mondoli. Hali Yangaligi. Charchoqlari chiqqan yo'q akalar. Oyoq qo'li uzun, beli baquvvat. Qo'zilarga akalar bittada laykni tirsillatib bosib qo'yasizlar. Yeb ichariga necha kun Yeb aka? ichariga men qarang, Fahriddin buni bir hafta sinamog'i bor. Laykni xotirjam mixlasin. Narxi arzon qo'ydi. Asosiysi narxida. Ha, bu Puli arzon akalar. Yoshlarini qanaqadan dedik? Yosh oyligi 5 oylik atrofida bu Fahriddin. To'rt Bo'lmasa oylikdan aka bitta o'tgan. ikkitasini qo'lga kirganini ushlab ko'rsatib qo'yaylik. Mana Fahriddin. qo'zilar qaranglar, lekin akalar sutga to'ygan, beli baquvvat. ko'ring, Qo'yib vermay turib. Uzunligini qaranglar akalar, badani Sariqni ham semiz. Sariqni ham ushlab kelinglar. Mana. Qo'yda akalar uzunligini qaranglar. Fahriddin uncha muncha shah bilan tepishaveradi qo'y. Haqiqiy sutga to'ygan qo'zilar ekan bular. Ha, zo'r Mana bo'ladi. bularni qaranglar akalar, sarig'idan deysim, ikki dona sarig'idan bor ekan. Qolganlari akalar hammasi qora kashtanglaridan. Qo'yib beraveringlar. Bitta ko'rsating. Gap yo'q lekin. Aka, birinchi o'rinda lakasdan tashlab beramiz. Kelib ko'ramiz. Ha, lakasdan xotirjam tashlaymiz. Qo'ydi, ne kalta kulta qo'ymas Bahriddin. Gavzi uzun qo'ydi, sorti zo'r qo'ydi. Sifati bor, sorti bor. Sifat, Hamma sort, taraf любой akalar tomonlama o'ynaydi kelishgan. bu qo'y. Uzunligini qaranglar akalar. Hammasini akalar bir-biridan beli baquvvat. Yemga tayyor. Kim olsa ham akalar maza qilib boqadigan qo'ylar. Hammasi akalar tikka dumba. Xo'p, sonini akalar 20 dona dedik aka buni. Ha, 20 dona. Bir yerga olsa qanchadan deymiz? Narximi? Сразу pulini aytaylik, ha. Ha, bu yo'q gap gapirmaymiz. Ey, qo'y boru qarang, o'zini o'zi maqtasin. 4,5 million, ha, u 4 million bachkana savdo qilmaymiz. Bahriddin bo'ladigan 4 million pastida bo'ladi. 5 oylik sort zo'r qo'zi ham 4 million pastida bo'ladi. O. Laykni mixlassin 3 million 900 ming emas, 3 million 800 dan. Barbar aka. Ey, 3 million 800 3 million 800 million 4 millionlik narx ko'taradi qo'y. Lekin mana bu qo'zilar 4 millionga ham bermaydi lekin mana yakka o'zi. Ushlang mana shuni. Mana. Bu qo'zilar Akalar mana. 4 millionga bermaydi. Jayda ham bermaydi bu qo'zi. Lekin оптом ga Mana, mana qo'zini akalar ko'ring. sariq qarang, uzunligini, uzunligi akalar yaxshilab e'tibor bering. Joningdan. Tomosha qilaverasiz. Yomonlaridan kelgan Fahriddin bugun laykni mixlassin. 3 million 800 ming 3 million so'mdan 800 mingdan telefon qildim, kamini qilib beramiz. qancha? Videoda Mana. aytamizmi? Menga qarang, bachkana savdo qilmaymiz. 100 100 dan kam bo'ladi. Barbar aka 3 million 700 dan. Akalar 3 million 700 ming so'mdan o'rtasidan bo'lib olsa qanday bo'ladi? endi? Ketaveradi 3 million 700 dan Bahriddin. Muammosi yo'q. Telefon Muammosi yo'q. qilsa, qo'yinki ishlari bitadi. Ha 20 tasini tortdim Solijon deb bittada telefon qilsa 3 million 700 mingdan qo'y, salkam bekor bo'ladi. Barakasini bersin. Akalar 3 million Va qo'ydi 700 ming ko'ring. so'mdan Mana ketdi. bahridan. Mana jonivorlar Va qaranglar jonivorlar akalar. qarang. Bittada like akalar tirsillatib bosib qo'yasizlar. Оптом ga ketdi. 5 ta olsa ham shu narxda sotilaveradi aka. Muammosi. Bo'lib olsa qarang. ketishaveradi. Oyog'idan tortsa 100 mingdan qo'shib berishadi. Доставка siga 4 millionlik qo'zi ham ketaveradi. Barakasini yoqqani ketaveradi akalar. 100 ming qo'shib ichidan yoqqanini tanlab olishaveradi. Muammosi yo'q, ha? Yo'q, Gap yo'q. muammosi yo'q. Доставка mizchi? Доставка ni mana Bahridan hammasini tortdim degan obunachiga Samarqandgacha бесплатно qilib beramiz. Samarqandgacha бесплатно. Бесплатно ketaveradi. Obunachilar, endi ikkinchi partiyalarimizga aka hammasi sovliqmi bularni Hammasi endi? 25 dona sovliq zo'rlaridan. Soni akalar 25 dona, hammasi sovliq. Yoshlari qanaqada endi bu qo'ylarimizni? Yoshlar 4 oylik, 5 oylik atrofida bu qo'zilar. 4 oylik akalar, 5 oylik плюс минус atrofida. Hammasi bir xilda terib qo'yilganga o'xshaydi. Jonivorlar. Yeb ichari zo'r, garantiyalar berilaveradi. Ha, bir hafta. Xotirjam. Bir-biridan badani semiz. Mana qo'zini qaranglar akalar, uzunligini. Badani ham to'lib yotibdi. Endi bu qo'zilar avgust oyida qochilmasa uyat ham bo'ladi. Xotirjam avgust, sentyabr oylari ichida akalar qochaveradi, Xotirjam qo'yaveradi. qochaveradi. Akalar bittada laykni tirsillatib bosib qo'yasizlar. Soni 25 dona. 25 tasini bir yerga olishsan. Nech puldan deymiz aka? Yo'q, Faridundan telefon qilyapman, bittadan laykdan mixladim degan obunachingizga bor. Kelishtirib aytaveringchi. Bo'ladigan gap gapiramiz. Ha. 3 million 500 mingdan bir baraka. 3 million 500 ming so'mdan mingdan. akalar ketdi mana 25 tasi bir yerga. Hammasini akalar bir-biridan badani semiz. Qancha kami bor buni endi? Buni Fahriddin o'zi bu yaxshiroq Aka, aytdi-ku. endi kelishtirib aytingchi, bozorda arzon dedingiz. Yo'q, to'g'ri 3 million 500 mingdan deganni arzon qo'y. Ha, qo'ylaringiz Meni zo'r, obunachilarimizga yo'q. yana bitta gap. Qarang, menga qarang. aytdi-ku, lakasdan tashlaveringlar, tepasida qo'lni ushlab Ha, qo'ydi ko'rib. Behijolat qo'limni mahkam mahkam siltsa yana 100 dan o'taman. Bir baraka. 3 million 400 da. O qashqalari ham ketaveradi. Qashqani ushlaylik aka. Iloji bormi ushlashni? Ushlang. Mana buni ushlang. O'rtadagilar, mana bular akalar, lekin o'ta katta lekin jonivorlar mana. Kichkina qo'zilar hammasi ham mana shunaqa. Mana ajratganingiz mana shunaqa. Tildan chiqdi 3 million. 3 million 400 mingdan menga qarang. Qo'limni mahkam siltab uka 25 ta qo'yinga ishqiboz oldimi, vaznini o'tib berdigan obunachiga telefon qilsa, xayri sunnati bor. Barakasini. Xayri sunnati ham bor. Bor o'tib beraman. Akalar 3 million 400 ming so'mdan ketdi mana 25 tasi bir yerga. 10 tadan olamiz deydigan akalarimiz bo'lsa ham bemalol akalar telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Nima deysiz aka? Ketaveradi. Tildan chiqdimi? Tildan Ya yana chiqdi. o'tamizmi? 3 million 400 mingdan mana barbar aka. Tanlab olsin 3,5 milliondan. Yoqqanini Yoqqanini tanlab olsin 3,5 milliondan. ichidan. Menga qara, bitta gap. Bitta olsin 3 million 400 dan. Barbar aka. Ey, Bitta yoqqanini olsin 3 million 400 dan. Laykni mixlasin lekin. yoqqanini. Yoqqanini olsin. Akalar 3 million 400 ming so'mga ichida yoqqanini tanlab olaverasiz. Optimga qanchadan bo'lmasa? Optimiga telefon qilib obunachingizga chiroyli qilib xayr sunnati o'tib beraman men. Bari, optimni narxida ketaveradi bu ham. Bitta og'inga ham 3 million 400 mingdan. Bitta og'inga Bitta ham. og'inga ham chatag'i yo'q bag'i. Gap yo'q akalar, endi mana bu gapga like tirsillatib bosib qo'ymasalaring bo'lmaydi. Lekin arzon bo'ldi. Qo'zilar ham zo'r. Bu obunachilar endi 3-partiyalarimizga puli yengil qo'zilardan so'rag'anlar uchun hammasi akalar tikka dumba, beli baquvvat, oyoq qo'li uzun. Qo'chqormi, sovliqmi? Hammasi qo'chqor buni Bahriddin. Udor qarang, udorlar. O jonivorlar, lekin terib qo'yilganga o'xshaydi jonivorlar akalar. Hammasi bir xil qo'zi. Hammasi bir xilda. Ana jonim. Soni nechta bu qo'zilarimizni? Soni 20 dona. Soni akalar 20 dona bir pachka bitta obunachimizga. Akalar 10 tadan bo'lib olsalaring ham ketaveradi. Hammasini dumbasi Qarang, tikka hammasi dumba tikka ekan, dumba, jonivorlar, lekin qarang. tiniq ekan. Yoshlari taxminan necha oylik? Yosh oylik 3 oylik plus. 3 oylik plus varianti. 3 oylik akalar plus Plus minus variantida. atrofida. Hammasi qo'chqor, sovlig'i yo'q, ha. Yo'q, hammasi Narxchi qo'chqor. nech puldan deymiz endi bularni? Buni Bahriddin yo'q gap gapirmaymiz, bo'ladigan ish qilamiz. Bo'ladi qani 3,5 kelishtirib. millionlik qo'zi bu qo'zi, lekin obunachilarimiz arzon qilib beramiz. Bitta gap. Men qarang 100 ming desam uyat bo'ladi. 100 sizga 100 obunachilarga 3 million 300 dan. Bir baraka. Akalar 3 million 300 ming so'mdan optimga ketaveradi. Ketaveradi mana. 20 tasi bir joyga. Qancha o'tib beramiz? Yo'l qo'yib Yana beramiz. o'tish kerak Ha, biz obunachilarga Biz arzon qo'yyapmiz, ha. Keyin menga qarang. kelishtirib Bitta og'inga ham arzonlatib 3 million 300 dan. Bir baraka mana. optimni narxida ketaveradi. Ketaveradi bitta og'inga. Lekin tildan chiqyapti aka. Optimga o'tib beramiz. Optimga chiroyli xayri bor, ha. Şeyda o'taylik. Videoda ayting mana. 100 dan Bormi? kam. Bir baraka 3 million 200 dan. 3 million 200 ming so'mdan akalar ketdi mana 20 tasi bir joyga. Qo'zilarga akalar addeni bittada laykni tirsillatib bosib qo'yaverasizlar. Bu endi aka 3-partiyalarimizmi? Ha, 4-partiyamiz bor. 4-partiyaga ham zo'rlan chiqaramiz. Akalar 4-partiyalarimizga yanada pul arzonrog'idan so'rag'anlar uchun optim olamiz deydigan akalarimizga xotirjam akalar tavsiya qilaveramiz. Soni nechta bu qo'zilarimiz? Soni 50 dona Bahriddin. Soni akalar 50 dona. Mana bu qo'yda akalar yeganini qaranglar. Yeb ichari qanaqa degan akalarimizga mana bu qo'zida akalar bilib olsalaring bo'laveradi. Yeb ichari вообще Soni dahshat Bahriddin 50 50 ta. Nechta qo'chqori bor ichida? Buni Bahriddin 30 ta irg'achisi, 20 ta qo'chqori bor buni. 30 ta irg'achi, irg'achi, sovlig'imiz bor. 20 ta Qolgani qo'chqori bor. 20 dona akalar qo'chqori bor. Mana sizlarga optimida. Ana qo'zini ko'ring. Puli qulaylaridan. Yoshlari qanaqada aka? Yoshlari 3 oylik plus minus bu ham. 3 oylik akalar plus minus atrofida. Pulichi, puli yungilari olib qo'yilgan akalar. Tayyor boquvg'ali 10 ta 20 ta qo'y chiqaraman Bahriddin. Men jovli 50 tasini olaman degan Oo. obunachiz bor-u. Ana. Narxi вообще yengil bo'ladi. Maza qilib. Men qarang Bahriddin. Yo'q gapni gapirmaymiz, bo'ladigan ishni qilamiz. Sen bo'ldi bering. Chunki aka ko'rgan odam puliga Bahriddin qiziqadi. 3 milliondan mana. Baraka! 3 milliondan tovuqni narxida qo'y mana. 3 milliondan 3 ketdi. milliondan ketaveradi. Chatag'i yo'q. Akalar 3 million so'mdan optimga ketdi, lekin yirik-yirik barra qo'zilar akalar. Hammasini beli baquvvat, sutga to'ygan mana bu jonivorlarni qaranglar. 3 million so'mdan optimga bitta olsa-chi. Mana bulardan, Bitta olish. quli-qulidan. Ey, qo'chqormi sovliq qizig'i yo'q, menga qarang. 3 milliondan bitta olgan ham baraka. 3 milliondan 3 milliondan bittaga ham ketaveradi. sotilaveradi. Lekin optimiga aka yo'l qo'yib beramizmi? 50 tasini tortdim degan obunachi bitta Ha. telefon qilsin ishini bitirib beraman. Telefon qilsa ishlari Bitta bitadi. telefon qilsin ishi bitadi. 50 tasini tortdim Mana degan bular obunachi. terilib turishini qaranglar akalar. Ketdi. Yoqqanini 3 milliondan Ketdi mana ichidan yana bitta ko'rsating. tanlab olaverasiz. Ko'kidan bor ekan, olasidan, qolganlari akalar hammasi qora kashtanglaridan. Bemalol akalar telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bu endi akalar 4-partiyalarimiz. Akalar so'nggi partiyalarimizga ko'kidan, sarig'idan, qorasidan, hamma rangidan bor. Haqiqiy akalar ayiqni damini beradigan variantidan. Sonini nechta bu qo'ylarimiz? Soni 11 dona Bahriddin. Soni akalar 11 dona. Hamma taridan bor. Sariq deyishadimi, sariq qashqas deyishadimi, shikolatlang deyishadimi, cho'korang deyishadimi, libboy tomonlamasidan bor. Qo'chqor sovliq bular endi. Qo'chqor sovliq bular. Hammasi sovlig'i ham bor. Yettita sovlig'i bor, 4 dona qo'chqori bor Bahriddin. 4 dona akalar qo'chqor bor. 7 tasi sovliq. Sovliq. Soni 11 ta ekan, a? Ha, вообще arashanchalar zo'rlaridan. Janavar akalar qo'ydi. Sifatlisidan so'raganlar uchun havasga boqamiz Didoq akalarimizga. Mazza qilib boqadigan Bemalol akalar tavsiya qilaveramiz. Qo'ylar zo'r. Asosiysi narxida qanchadan deymiz? Ko'p maqtamasdan Bahriddin pulini 3,5 million aytaylik. qo'ymoqchi edik. Hop. 3,5 milliondan. Qo'yimiz soni ko'p. Fahriddin o'zidan telefon qilyapman degan obunachingizga bitta aytamiz, tamom. U mayda-chida qilinmaydi, qo'lni bering. Bahriddin 3 million 200 mingdan ketaveradi. Baraka. 3 million 200 ming so'mdan akalar 11 tasi bir joyga sotilaveradi. Nech pul o'tib beramiz endi bularga? Yo'q, buni o'tadigan jihati yo'q, lekin o'zi 3 million 300, 3 million 400 ko'taraveradi. Telefon qilishadi. Xayr Xayr, sunnatga bir balo. Barakasini Telefon bersin. qilishsin. Akalar telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bu endi so'nggi partiyalarimiz. So'raganlar uchun qo'y serab. Ha, qo'yni hamma turidan bor. Yana Mana yana kelyapti. Lekin mixlassin ta telefon qilishaveradi.